Dinozavr oppoqmi? Oq demagandingiz? Ular ikkita edi shekilli. Ikkinchisi qani? U yeb qo'ydi. Maydon yaxshi himoyalangan deb umid qilaman. Bizda eng yaxshi loyihalovchi muhandislar ishlashadi. Bizga tayyor mahsulotni yetkazib berishadi. Biz uni tomoshabinlarga ko'rsatamiz. Iltimos, unga go'sht Anchadan bering. beri bu yerda yashayaptimi? Tug'ilgandan beri. Doim shunday ovqatlantirasizlarmi? Muammo nimada? Ko'pincha yakka o'zi katta bo'lganlarni fe'lini oldindan aytib bo'lmaydi. Sizlarniki esa yagona tirik do'sti ko'tarma kran. Qayerda yurgan ekan? Hozirgina shu yerda edi. Issiqlik nurlanishi qayd etilmayapti. Obbo, tushunmadim. Darvoza 100 yildan beri ochilmasa. Mana bu izlar qachon paydo bo'lgan? U maydon ichida yuribdi. Shoshmachi, u yerda odamlar nima qilishyapti? Diqqat, 11-sektor. Zudlik bilan maydondan chiqib keting. Tez maydonni tark eting. Tezroq.